100 o'tib qo'ydim, 2 million 500 ming so'mdan optimga olishsa, Hop. 2 million 600 dan tanlab olasiz. Joningiz omon. Bismillahir Bismillahir rohmanir rohim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, YouTube chorva qo'y qo'shqor Ozodbek o'z kanalini muntazam ravishda kuzatib kelayotgan aka ukalarimiz hamda kanalimiz mehmonlari. Akalar, bugungi video syomkamizni biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha har doimgidek optimchilar arzonchilik qilgan qishloq Sariq qishlog'ida 27-mart sanasida, bugun Saidul ayyom juma, barchangizga muborak bo'lsin deya biz video syomkamizni, xudo xohlasa, Ibrohimjon akamiz bilan sekin olib boraveramiz. Aka, hormang. Aka. Charchamayapsizmi? Assalomu Sog'liklaringiz. alaykum, obunachilar. Xudo xohlasa, yangi partiyalar keldi. Gap yo'q. Bularni ham arzon qilib chiqarib berishga harakat qilamiz. Inshaalloh. Qo'ldan Inshaalloh. kelgancha. Qo'ldan kelganicha. Akalar, e'tibor berib videoni boshida kuzatayotgan bo'lsalar, ko'rgan bo'lsalar, akalar, kichkina mayda chuyda barra qo'zi emas, barra qo'zi, lekin to'qliga yaqinlashib qolgan yiriklaridan, xudo xohlasa, chiqazishga harakat qilaveramiz. Sutga боевой to'yganlar ekan, a? Законный to'ygan bular. Ye, gap yo'q. Xudo Onasini xohlasa, ozdirib kelganlar. gap yo'q. Onasini ozdirib kelganlaridan, xudo xohlasa, sutga боевой to'yib, hashakka, akalar, borib kepagini bersangiz ko'taraveradigan holatga yetib qolgan variantlardan, akalar, mana sizga ko'rsatamiz. Aka, bugunga necha partiyaga bo'lamiz? Bugunga 3 partiya. 3 partiya. Birinchi partiyamizga barralarni kattaroqlari. Ha, ikkinchisiga bundan kichikroqlari. Puli ham yengil. Puli ham yengil bo'ladi. Uchinchisiga ozgina sozgina katta qo'chqorlarimiz Yirik bor. qo'chqorlardan, ha? Haligi Ozgina ishqibozlariga. o'zi. Ha, Gap yo'q. Birinchi partiyamiz soni nechta ekan? 20 bosh. 20 bosh. Qo'chqor sovliq. 50 50. Ha. 10 ta qo'chqor, 10 ta sovliq. Mashalloh. Mana yuzlari ham tiniq ekan mana. Qaranglar, akalar, Qo'chqorlar haqiqatdan zo'r. Yirik qo'chqorlar mana. Yirik qo'chqorlar, Qo'chqori ham, sovlig'i ham yirik qo'zilar, xudo Mashalloh. xohlasa. Xudo xohlasa, qadrli obunachilarimiz, yirik qo'chqorlardan, xudo xohlasa, mana sovliqda barrani yiriklaridan qidirib yurgan aka ukalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Bularni bo'yi indamay 65 ta uraveradi, xotirjam, ha? 65 emas, bu 75 70. turadi, xudo xohlasa. Gap yo'q. 65, 70 ga olish. 70 ga olishaversin, ha. Ha. Endi barrani deb ko'pchilik tushunib qoladida, bo'yini 65, 60 atrofida deydi. Bu lekin bular ancha Bu yirik 70 ekan. 70 xotirjam uradigan. 70 ta uradiganlardan mana. Bo'y baslan, demak, 70 ga beraveramiz. Ha, 70 plyusga olish. Aytdimi, bu enasini ozdirib kelgan, enasini bor sutini emib olganlar mana shu. Ye, Sutga gap. to'yganlar. Joningiz omon bo'lsin. Yemovchi yaxshi ekanmi, aka? Yemoqchi sinovda o'tdi. Garantiyasi ham bor yana har doimgidek. Garantiyasi ham bor. Akalar, garantiya sinovlarini, akalar, beriladi, xudo xohlasa. Xonadoningizga borgandan keyin bemalol sinab olaverasiz. Buni, aka, endi доставка si qayergacha bo'ladi? Hammasini olishsin, Samarqandgacha qilib beraveramiz. Бесплатно holatda. Бесплатно. Ha. E, gap yo'q. Bitta, Hammasini ikkita, uchta, olganga. to'rtta, beshtaga vodiy bo'ylab Toshkentgacha. Ana shunday. Xudo xohlasa, доставка sida muammo yo'q, yetkazib olib borib beraveramiz. Aka, bitta gapda, shunday akalarimiz borki, birinchi partiya yoqib qoldi, ha. Ikkinchi partiya ham yoqib qolsa, ikkalasini ham oladiganlar bor. Доставка sini qayergacha qilib O'zbekiston berasiz? bo'ylab qilib beraveramiz. 12 ta viloyatga yetkazib Ha. beraverasiz. Gap yo'q. Доставка miz hamma viloyatga bor, доставка miz kelishilgan holatda. Joningiz omon. Mana uni olishsa, faqat Samarqandgacha ekan degan nena bo'lmasin. Ha, bu qolgan yoqlarga ham kelishib Qolgan yetkazib ham bor. beraveramiz. Buxorodan ko'rayotgan akalarimiz kommentariyga yozib qo'yinglar, Buxorodan yoki Navoiydan ko'rayotgan akalarimiz, xudo xohlasa, sizlarga ham yetkazib berilaveradi, akalar. Chiroyli kommentariyada izohlarda qoldiring. Xudo xohlasa, aka, bularda narxini nechi pul qo'yamiz? Narxini, uka, xudo xohlasa, 60 dan yengil tuya bo'lmaydi. qo'yamiz, 60 dan tuya bo'lmaydi. Gap yo'q. 3 million 700 ming so'mdan hammasini bir Kami joyga bor. olishaversin. Kami bor. Kami bor. Законный kamini qilib Qancha beraveramiz. kamini qilib berasiz, aka? Реальный bo'lsin, shayda ustida bo'lsin. Kamini mana shu yerda bitta o'taman, 3 million 600 ming so'mdan hammasini bir joyga Joningiz olishaversin, omon uka. bo'lsin. 3 million 600 ming so'mdan bir Ha. joyga. Xayri sunnatichi, keyin. Xayri Bor. sunnatni ham shayda qilamiz, aka. Kami ham bor yana. Qani? Bo'p. Xayr sunnat emas. Hop. 50 mingdan o'tib berdim. 3 million Yarashmaydimi 50 ming sizga o'tishga? 3 million 600 ming. Voy aka. Yaxshi bo'ldi o'zi. Zo'r bo'ldi. Asli. Zo'r bo'ldi. To'g'liga yaqin qo'chqorlar tamom Ha, ular. iya bo'lmasa. Sovlig'i ham. Mana narsani 3 million 500 ming so'mdan hammasini bir joyga olsin. Joningiz omon bo'lsin. Hammasini bir joyga demang, Hammasini aka, bir mana shuni реальный gaplashaylik. Hammasini bir joyga demang. Tanlab olishsin o'sha narxdan, aka. 3,5 dan tanlab olishsin, aka. Bo'ldi, gap yo'q. 3,5 dan Labzlab. tanlab olishsin. Ha. Bitta olishsa Hammasini berasiz. olishga kamini qilib Ya beraveramiz. keling endi, aka, bo'lsa bo'lsin, kamini qilib beramiz. Labzingizdan chiqdingiz endi, aka. Bo'pti. Qancha qilib beray? Chiroyli qilib. Mana narsani o'zi yaxshi narx Yo'q, qo'ydi. haqiqatdan zo'r narx qo'ydingiz, aka. Bu akalar barra qo'zini o'zlari Xudo xohlasa, real, hammani ko'zi ochiq, aka. Mana bu qo'chqorlari ham, sovlig'i ham mana tetik qo'ylar bular. Aka, hammani ko'zi ochiq, Xudo xohlasa. ko'rib bilib turishibdi. Narx qanaqa bo'layotganini ham, chiroyli bo'layotganini ham. Keling, aka, bo'lsa bo'lsa hammasini ham Bo'pti, gap ochiq yo'q. o'yin qilaylik. Ochiq o'yin qiladigan bo'lsak, 3 million 400 ming so'mdan hammasini bir joyga olasiz. Xo'p, 3,5 dan qo'chqorlarni olishsin, sovliqlarni 3 million 400 dan emas, 3 million 300 dan olishaversin. Joningiz omon bo'lsin. E, Bo'laverdi, gap yo'q. mana shu. Bo'laverdi, Mana aka. shunday Mana bo'lsa, mana zo'r shunday. narxlar bo'lyapti. Akalar, haqiqatdan. Arzonidan qidirib yurgan aka ukalarimizga, katta katta bo'lib qolganidan qidirib yurgan aka ukalarimizga tavsiya qilinadigan mana o'sha video съёмка miz bo'lyapti. Aloqaga chiqasiz, сразу ishni bitirasiz, akalar. Xudo xohlasa, qo'chqorlarda sovliqlarni zo'rlari mana shu yerga kelibdi, akalar. Demak, keyingi partiyalarimizga biz sekin navbatni bersak ham bo'laveradi. Qadrli obunachilarimiz, xudo xohlasa, akalar, sizlarga tavsiya qilinadigan keyingi partiyaga mana barra qo'zilarni pul arzonlaridan qidirib yurgan aka ukalarimiz uchun tavsiya qilinadigan variantlari, xudo xohlasa, chiqib keldi. O'ynaqilab turgan, bular ham, xudo xohlasa, yem xashakka o'rganib qolgan, ha? Ha, bular ham yem xashak deb. Necha oylikka beramiz, aka, bularni? 2 oylik plyus. 2 oylik plyusga. E, joningiz omon bo'lsin. Bular sog'lik salomatliklar yaxshi, ha? Sog'lik salomatligi zo'r, yeb ichishiga garantiyasi bor. Ana shunday. Xudo xohlasa, xonadoniga borgandan keyin sinab olishaveradi. Bularni, aka, bularni bo'yini nechiga beramiz? 60 plyus. 60 plyus. Plyus minus ham deyishaversin, 60 plyusga olishaversin. 60 plyusga olishaversin, Ha. narxini o'shanga yarasha qilib, chiroyli qilib berasiz. Shunaqa, xudo Aka. xohlasa, buni narigi aka ukalardan narxini ancha past qo'yamiz, E, xudo gap xohlasa. yo'q. Buni, aka, endi доставка si qayergacha bo'ladi? Доставка si vodiy bo'ylab Toshkentgacha. Бесплатно. Бесплатно. E, gap. Qolgan Vodiy bo'ylab viloyatlarga Toshkentgacha. kelishilgan holda yetkazib beraveramiz. Ana shunday. Aka, xudo xohlasa, qo'ylarni holati yaxshi. Xudo xohlasa, olib maza qilib boqaman degan aka ukalarimizga mana shunaqa причёска lisi ham bor ekan salonga kirgan. Ha. Gap yo'q. Buni, aka, narxini nechi pul qo'yamiz? Bular narxini bitta narx aytaman, Ozodbek. Qani? Akancha narxini aytib qo'ya qolaman. Hop. 26dan оптом ga ketdi. 26dan. 26dan. 2 million 600 ming so'mdan. 2 million 600 dan hammasini Bo'ldi bir gap. joyga olishaversin. 2 Endi, million aka, 600 dan. bitta gap. Sizni labzingiz o'lmasin. Menikini ham o'ltirmaysiz, bilaman, ishonaman bunga. 2 million 600 dan tanlab olasan, aka. 2 million 600 dan bo'ldi, 2 million 600 dan tanlab Tanlab olishaversin. olasan. Оптом igachi? Sazangiz o'lmasin. Оптом iga 2,5 dan bo'laversin, bo'pti, mayli. Joningiz omon bo'lsin. 50 50 o'tmadim, 100 o'tib qo'ydim. 2 million 500 ming so'mdan оптом ga olishsa, Hop. 2 million 600 dan tanlab olishsin. Joningiz omon 2 bo'lsin. million 500 dan shuni ayirib ham olishaversin. Ayirib ham olishaversin. Akalar, misol, aka, mana оптом iga deyapmiz. Shuni orasidan 10 tasini haydab oldik. Оптом ga ketaveradi, ha? 5 tadan oshiq оптом hisoblanadi. 5 tadan oshig'i. 5 E, tadan oshig'i. Mashalloh. Ana shunday. Qadrli obunachilarimiz, mana sizlarga real arzon joyidan qidirib yurgan aka ukalarimizga tavsiya qilinadigan barra qo'zilarimiz chiqib keldi, akalar. Telefon qilamiz, ulgurib qolamiz omma. Bunaqa Bularda arzon joyi tugab ketishi ehtimoli bor. Urg'ochisi ko'proq. Ha, nechta urg'ochi, Hop. nechta qo'chqor? Soni 19 bosh, Hop. 6 tasi erkak, Ha, 13 tasi urg'ochi. 13 tasi. Ko'paysinlar, o'zidan ko'paysinlar. ko'payadi, xudo xohlasa, aka. Gap yo'q. Xudo xohlasa, ishqibozi telefon qilaverasizlar, ko'paysinlardan olib shuni tashlab qo'ying. Xudo xohlasa, 13 ta qo'yingiz bir yilda, akalar, sizlarga, xudo xohlasa, chiroyli foydan qilib 26 ta yoki 30 ta bo'lib ketadigan egisi chiqib qolsa, Xudo ichida xohlasa. ajab emas. Telefon qilaverasiz, keyingi yiriklariga navbatni beraveramiz. Qadrli obunachilarimiz, xudo xohlasa, akalar, qurbonlikkacha boqmoqchiman degan aka ukalarimiz uchun, xudo xohlasa, mana sizlarga tez orada o'sha qurbonlikkacha foyda qilib sotaman degan aka ukalarimizga yoki qurbonlikka so'yaman degan aka ukalarimizga ham tavsiya qilinadigan qo'chqorlarimiz, xudo xohlasa, mana shu joyda turibdi, akalar. Bularni ma'lumotini asta sekinlik bilan akamiz o'zlaridan eshitib boraveramiz. Soniga nechta ekan? Soniga 5 bosh, uka. 5 ta. Ha, hammasi qo'chqor. Gap yo'q. Yosh oyligi 10 oylik plyus, 11 oylik. 10 oylik, 11 oylikka, xudo xohlasa, yosh oyliklarini Qurbonlikka, xudo beriladi. xohlasa, yetiladigan varianti. Joningiz omon Soni bo'lsin. oz bulardi, uka. Ha, Xudo xohlasa, ozgina, bitta lekin sozgina. obunachimizni qo'ylari. Gap yo'q. Bularda, aka, bo'ylarini nechiga berasiz? Bo'ylari 80 ga. 80 ga ketaveradi, ha? Xudo xohlasa, 80 ga bo'ybastlari, akalar, berilaveradi. Holatini ko'rib turibsiz. Yo'tal po'tal, kasal kusal yo'q. O'ynoqlab turibdi. Garantiya sinovini berasiz, aka. Garantiyasi 10 kun. 10 kun. O'zimiz sinovimizdan ancha o'tgan qo'ylar, xudo xohlasa. Ana shunday. Xudo xohlasa, akalar, 10 kun garantiya sinovini beriladi, xudo xohlasa. Aloqaga chiqasiz, ishni bitirasiz. Bularda, aka, endi yem ochmoqlariga garantiyasini 10 kun berdik. Bo'yini nechiga beramiz, aka? Bo'yni 80, 80. puli ham arzon, xudo xohlasa. Доставка chi? Доставка Toshkentgacha vodiy bo'ylab. Бесплатно. Бесплатно. E, gap. Bitta olishsa ham, beshalasini olishsa ham. Xudo xohlasa, uka, mana uni beshalasini menga jo'natib beradigan obunachingiz bittasi chiqadi. Keling. Narxi. Narxini ham, uka, barra qo'zini, pashti barra qo'zini narxi, ja barrani narxini bermaylik-ku. 5 million emas, 4 million 800 ham emas, 4 million 700 dan beshalasini Kami bir bilan, joyga. Kami bilan, aka. Dadil kami Bo'pti, bilan. Bitta gapiraman, 4 million 600 dan hammasini Joningiz bir joyga omon bo'lsin. olishaversin. 4 million 600 ming so'mdan bir joyga. Bir joyga. 4 million 600 ming so'mdan olgan odamni, xudo xohlasa, barakasi cho'ntagida mana sizlar bilan ketadigan varianti yo'q. Xayri sunnatini ham shayda o'tib berasizmi, aka? Xayr sunnati bor, uka. Keling. Telefon qilgan odamni ham, kelgan Ey. Odamni ham ishini bitiramiz, xudo Necha xohlasa. puldan o'tib berasiz yana? Dadil realni ko'rib turganlarga. Kommentariy Realni ko'r, uchun bo'pti, yozib hop, qo'yishadi. Musofirdan ko'rayotgan aka ukalarimiz ham Hop. bor-da. Musofirdagilar, uka, ash qo'ying yoqdi. Menga beshalasini bir joyga jo'natib ber deyishsa, 4 million 500 so'm. 500 mingdan Joningiz olsin. omon bo'lsin. Ichidan bir donasini olaman deganlar 4 million 600 dan olsin. Gap yo'q. Ana shunday. Qadrli obunachilarimiz, telefon qilaverasiz akalar, pul arzon variantlardan qidirib yurgan aka ukalarimizga xudo xolasa tavsiya qilinadigan variantlari keldi akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Demak, qadrli obunachilar, biz video съёмка mizni yakunlasak bo'laveradi. Sizlar bilan keyingi съёмка larda yana ko'rishguncha deb qolamiz. O'zlaringiz ehtiyot qilib, like tugmachasini bosib qo'yishni unutmanglar akalar.